Hozir qayerga qaramang, somsa xamiri retseptini onlayn kurs qilib, pulga sotishyapti. Man sizlarga tekinga o'rgataman. Tuzli suvga yarim choy qoshiq уксус, 2 osh qoshiq yog' solib, qattiqqina xamir qorib olamiz. Xamirimizni bir soatga dam olishga qoldiramiz. Dam olgan xamirlarimizni oldin mushtlab, undan keyin o'qlov yordamida yoyib olamiz. Xona haroratida erigan margarinni ayamasdan ko'pgina qilib surtib chiqamiz. Aynan xona haroratida eritilgan bo'lishi kerak. Margarinimizni xamir ustida sal qotib olgandan keyin tortib-tortib o'rab chiqamiz va kamida 2 soatga холодильник ka qo'yamiz. Videoda ko'ryapsizlar, zuvalachalarni qatlar juda ham chiroyli chiqqan. Bu kichkina zuvalachalarni ichkaridan tashqariga qilib joylab chiqamiz. Начинка sini xohishga ko'ra qilasizlar. Somsani tugaganimizdan keyin choklarni xuddi videodagi qilib складка qilib chiqamiz. Shunda somsalarimiz chiroyli bo'lib tugiladi, do'mboqqina bo'lib chiqadi. Va qatlar bilinib turishi uchun tuxum emas, aynan suv surtamiz. 200 gradusda 35 minut, 40 minut davomida pishirib olamiz. Somsalarimiz juda ham chiroyli bo'lib chiqadi, qatlari bilinib-bilinib turadi. Bu videoni somsa yaxshi ko'radigan dugonalaringizga yuborib qo'ying, foydali bo'ladi. Yoqqan bo'lsa, saqlab olishni unutmang.